Yoshligimizda jismoniy tarbiyada futbol o'ynagan paytimizni eslasam, Asetni o'zini bitta nohaqlik haqida kino qilib qo'ysa bo'lar ekan deb o'ylayman. Yomon nohaq muttaham bo'lganimizda to'g'risi. Mana shu haligi futbol o'ynashdan oldin tanlash boshlanadi, ikkita sardor bo'ladi. Bitta eng yaxshi o'ynaydigani, ikkinchisi o'zini eng yaxshi o'ynaydigan bilan bir xil o'ynayman deb o'ylaydigan sinf shefi bo'ladi. Boshlandi. Eng qizig'i, hamma adashgani ketadi ikkita ikkita tanlash uchun. Kelib turib so'rashadi, kim birinchi tanlaydi deb. Hali eng yaxshi o'ynaydigan men yutdim chingal chiqishda, men birinchi tanlayman desa, haligilar aytishadi, haligini komandasiga tushaylik deb turib. Ronaldomi, Messimi deb ko'rsatib qo'yadi-yu pastda. Keyin hali birinchi pashida ham muttahamlik boshlaydi. "O, sen menga javob qilasan, men seni urib qo'yamanmi? Menga javob qilasan" deb turib eng yaxshilar to'plab oladi komandasiga. Haligi eng yaxshi o'ynaydigan bitta o'zi o'ynab, futbolda oxirida to'rt turib tugatgandan keyin ustoz kelib yomon qiladi, bilasizlar? Har doim ustozlar bitta gap bor, do'stlik g'alaba qozondi deb qo'yadi. Qanaqa do'stlik g'alaba qozonadi? Ana to'rt urgan gol uchun to'rtta jayda kalta yeyishini bilib turib ham yutdi. Hech yo'q, siz xursand qilib qo'ying, senlar komanda yutdi deb. Yo'q, unaqa narsa yo'q.